oxirgi 12 modul faqat taqdimot deyilgan ishtirokchilarning savdo tizimini takomillashtirish rejasining taqdimoti. Bunda nima bo'ladi? Men oxirgi kunni sotib olayim, sotib olmaymi? Taqdimotda qatnashim nima beradi? Taqdimot qilishim o'zimga nima beradi? Shunchaki taqdimot degan menga qiziqmi, qiziqmasmi degan savol tug'ilishi mumkin-da muxlislar. Taqdimot sizga birinchidan ma'lumot ham o'tgan narsalarimizni bajarishga turtki bo'ladi. Qarang, chunki chiqib shuni qilishim kerak degandan keyin odam uni qo'yganim bu anani bejiz emas. Birontasiga chiqib gapirib berasan desangiz, to'shni tayyorlanadi. Shunaqa. Masalata. Ana qiladi. Keyin o'zi har darsda aytaman, yozib bordinglarmi? Ya'ni bugun mana hozir ham o'tamiz. Bugun birorasi yozdinglarmi? Chunki ana hammasi keyin o'tirib ana qiladi, hozir tushiradigan bo'lsangiz, nimadir esdan chiqadi. Bilam har bitta temadan keyin yozib boring, nima qilasiz, nima qilasiz, nima qilasiz, mayli aytam, qachon qilasiz, kim bilan qilasiz, qancha resurs ajratasiz, keyin uni o'ylashingiz bo'ladi, lekin nima qilishingizni yozib olsangiz, oxirgi keyin taqdimot qilishi zo'r tarafki, shuncha odam sizni eshitgandan keyin bu haqda o'ylashni boshlaysiz-da. Qanday qilaman men buni o'zi, qilishga imkoniyatim bormi? Shuncha odam oldiga gapirib berishimki, o'zi stoyitmi, ne stoyitmi? Shu joyi o'zigacha uje ancha buncha ish qilib qo'ygan bo'lasiz, uje shuncha ana shaffoflashadi fikrlar. Anaqasida. Keyin undan keyin taqdimot qilganingizdan keyin eshitayotganlar, misol uchun o'zim yoki boshqa ishtirokchilar qanaqadir fikrini bildiradi. Baribir hammada problema bir xil. Har xil sohada bo'lishi mumkin, lekin problemalari deyarli hammada bir xil. Kimdir degan ishda katta abyomda, kimdir kichkina abyomda, kimdir bitta sohada, kimdir ikkinchi sohada, misol uchun kelin mana oddiy narsa debitorga hammada problema, to'g'rimi? Hozirgi kunda. Mana shu masala bo'yicha misol uchun kimdir aniq qiladigan bo'lsa, shuncha odam fikrini aytadi. Sizdan javob topmasa ham yondagilardan topadi. Kimdirdan topadi. Yoki misol uchun, voy, nima naq qiyurman desa, men bundan o'tganman. O'xshamagan deydi-da. Biz anuni beramiz. Qabul qilish, qabul qilmaslik odamning o'z ishi, lekin shuncha anuni olgandan keyin menimcha yaxshi bo'lardi. Shuncha pul to'lab qo'ygandan keyin xohlasa ham qabul qiladi. Ulg'ali mazza qilib uni yuzini voy boshqata eshitdi. Hali bepul narsaning qadri bo'lmaydi o'zi. Shunaqa shunaqa. To'g'rimi? Mashina ham bo'lmasa eting endi. Biz chunki har xil holatlarda siz bilan qatnashganmiz, bepul tadbirlarda qatnashganmiz, arzon tadbirlarda qatnashganmiz, qimmat tadbirlarda bir kunliklarda, bir oylik, bir yarim oyliklarda qatnashganmiz. Sizga ham eng qimmat, ham eng uzun tadbir nuqtai nazaridan yana bir marta bugungi ko'rsatuvni tomosha qilayotganlar uchun pulli va bepul narsalarni qadri haqida bir alohida e'tibor biz aytdik. Treningga 2012-yildan beri o'tamiz-da. Bir paytlar bundan bir 5 yilcha, 6 yilcha balki oldin, 5 yilcha. Treninglar ana qanchadir joy olasiz endi. Joy to'ldirish kerak. Ba'zida shunaqa bo'lib qoladi. Zal olganingizdan keyin bitta ikkita joy bo'sh qolib ketadi. Bir kuni bitta tanishimizga telefon qildik, aytdim, "Aka, korporativni klientga shuncha zakaz bergansiz. Ikkita joyim bor. Yangi xodimlaringiz bo'lsa, jo'nating", dedim. Xodimlarni jo'natdilar. Bittasi kelmadi. Ikkinchisi kelib turib, "Aytanki, aka, bugun o'rtoqlarimiz bilan gapimiz bor, deydi. To'yimiz bormi?" deb birdan aytdi. "Men ketsam. Xolos, men ketsam mana. Aka, bemalol ketsangiz." Ya'ni pul to'lamaganlik shular. Pul to'lagan odam talab qilib oladi. Pul to'lagan odam o'zini oldida majburiyati bo'ladi. Shuncha narsa qildim, endi ayniqsa biznesmenni rahbari to'chdi. Pul to'lashdan oldin 7 o'lchab qozi qaror qabul qiladi. Qaror qabul qiladi, keyin uni aniq o'zini oldida o'sha majburiyatlar bo'ladi. Endi buni qilishim kerak degan narsa bo'ladi. Mas'uliyati ham bo'ladi. Mas'uliyati ham bo'ladi. U o'zini oldida mas'uliyati, mana shu narsa natijaga olib keladi o'z aslida. Chunki harakat qiladi undan keyin. O'zi aytdim-ku, treningdan keyin harakat qilsagina rezultat bo'ladi. Bilim mana suvdan oshirmaydi. Suvdani harakat oshiradi, amal oshiradi. Tadbiq qilsa, olgan narsasini qadrlasa. Вот to'lagan odam odatda tadbiq qiladi. Aytganingizdek, shuncha pul kuyib qolaman, qilishim kerak deydi. Yana bitta taraf, bitta umumiy tanishimizdan o'rganganman, shuni ham tadbiq qilaman. U odam aytdiki, "Mana shu dedi, guruhga tekin kitoblar tashishadi dedi. Men o'qimayman shularni." O'shandan keyin mana shuni qabul qilib oldim. Hozir kitobni ana elektronnisini o'qimayman deb anasini sotib olaman. Yoki agar elektronnisini o'qimoqchi bo'lsam, elektronnisini sotib olaman. Sotib olsangiz o'qiyiz keladi, pul to'laysiz. To'lagansiz. Shu muhim gap aytdi. O'shandan keyin odatda shunaqa yaxshi tanishlarda mana shunaqa. Demak, bu madaniyat ham sekin shakllanaveradi.